Kampotingi video rolimsa, xushlog'imsa, yangi mer bilan yangi qo'shni keldi. Qani, salom, qo'shni. Nima bo'lyapti? Iye, ana katta narsa nima? Jitel nima bo'lyapti? Qalasan yaxshimsa? Qalay, kampot yaxshi yursanmi? Bilmadim. Qishloqqa yangi qo'shni bilan mer keldi. Ana va shular qurib ketdi. Nimalik ekanini bilmaymiz. Ha, bo'ldi, tushundim. Qalaysan? Qalaysan? Iye, mer yangi mermisiz? Ha. Tabriklayman merchilik bilan. Ana, qo'shni, qo'shni. Qalaysiz, kamp? Qanisiz? Ya, yaxshimsan, qo'shni? Yaxshi keldinglarmi? Jitel, jitel, jitel. Jitel, jitel. Jitel. Analar yangi qo'shnim bilan yangi mermi? Ha, shular, shular. Ha, rahmat unda. Ya, jitel, jitel. Monti, Monti. Analar nima qilyapti? Nima ish qilishyapti? Mana nimaga qurdi buni? Ya, bilmadim lekin. Shu qurtdan ish bor deb ketdi-ku. Ha, mayli. Sog' bo'l. Ya, bu uyda emas edi. Ya, ana bu bizarning sifatimiz hali yo'q. Ya, mer? Ha. Nima qilyapsiz? Men yuribdim. Ishlang. Nimani? Ya, oshpaz, ovqat bormi bugunga? Ha, ha, pishiryapman. Juda ham och edim. Ha, tayyor bo'lib qoladi. Kompot ishingni ishlayver. Mayli, mayli. Nabzar, ye, jonimiz. Aytgan-chi, do'stlar, mening ovqatim bor edi-ku o'tgan qismda. Nima, boyni o'ldirib, qishloqqa ko'chib kelganda ovqatlarni, boyliklarni olgan edim, bor. Mana do'stlar, bizning ovqat mana shu hamla qolgan. Ye, juda ham X steak olayni qarnim to'yadi. Yani X steak to'ladigan xo'p, mayli, ustab qo'yamiz. Ana bizlar endi agarotga qalaysan, qo'shnilar. Mer, men agarot hali pishmabdi-da, o'zim agarot. Ye, bosqilaverma, jit. Kampot uzr bilmay qolibmiz. Ha, mayli, boshqa qaytarilmasin. Xo'p. Bu nima ekan shunchalikim ulla jitil jitil. Ye, chetmakchi jitil, qoch, o'zingni ehtiyot qil. Ye, mana senga. Mana, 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 o'lib yo'q bo'ldi, mana. Jitil, o'zing hech narsa qilmadingmi? Jitil jitil. Mana buni tekshiryapsizlarmi? Jitil jitil. Ye, to'xta, mana buni tekshiryapsizlarmi? Ha, o'rganyapmiz. Hozir Montini yoniga boramiz va uni yo'q qilamiz. Xo'p, xo'p. Mayli. Nima bor ekan, qani boraylik-chi. Jitel, buning orqasida nima bor? Men bilmadim, kampot nima bor ekan, qarab ko'r. Xo'p. Ya, Enderman. Enderman, ke, ke, urushamiz. Yo'q, yo'q, ketdi bo'ldi. Uzib qo'ydim, uzib, uzib. Enderman, yo'qol, yo'qol. Endermenni o'ldiramiz. Yo, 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 boshim, boshim aylanyapti. O, yo, boshim uyga qana. Ketyapman, men Enderman tinch qo'ymayapti. Mer! Qo'shni. Ha. Yordam, yordam, boshim aylanyapti. Endermen. Ha, boryapman. Bo'ldi, bo'ldi, yaxshi bo'lib ketdim. Qo'yibdi bu. Men uyingizda nima bor tekshirib ko'raylik. Yur, qo'shnining uyinda tekshirib ko'raylik. O'tgan safar qismda boy oltin ko'mgan edi. Yuringlar, yur, yuringlar. Ye, jitil nima qilyapsan? Ha, o'zim faqat turgandim. Ha, mayli. Qochib turing, jitil. Qochib tur, jitil. Urma, kampot. Xo'p, urmayman. Ey, o'lib ketdingiz. Qani bu nima ekan? Yo, oltirlarmi? Ha, mayli, bilmasan qo'shni, qo'shni bilmaydi-ku. Qoching, mer, qoch. Qoching, mer. Ye, mer, uzr. Xo'p, kirildim. Xo'p, xo'p, kel. Ye, kriper, kriper. Men uyim, men uyim, men uyim ketdi, uyim ketdi. O'ldi, uyim ketdi meni. Qo'shni, qurvoring uyimni. Uyim tiklab olay. O'zingcha bo'lsa ham, uyim ketdi. Do'stlar, uyim ketdi, afsuski. Nima qilayin endi, uyim achinaman uyimga. Yo'q, tiklab olamiz. Qilamiz, uyimda men kerak degan jihozlar bor edi. O'tgancha.
qo'shlar bilan ozgina sen tiklab olaman uyimni. Mana shu. Yordamga so'rayim qo'shni. Yo'q, mana bo'ldim qo'shni. Rahmat. Qoching, qoching endi. Ana endirmayman, ana. Qo'shni buni urishi. Öldü. Güzel oldu. Ne bunu kuruyoruz? Yine iyiyim. Gerekli cihazlar. Ne yapalım? Gerekli cihazlar. Bulan. Kaçtırın, kaçtırın. Bana onu işle varayım. Kampot. Kaçın, kaçın. Kampot. Ha ha ha. Ne var? Az özünü iyiyim. Tamirle böyle. Keyin işleyme onu. Kaç ne? Ha? Hayat kaçır. Do'stlar, o'tgan qismda like va kommentdan bizning kanalimiz 99% odam podpiskasiz kuzatadigan obuna bosma, like bosma, shuni to'g'irlab qo'yinglar. Keyingi safar juda ham zo'r videolar olishga harakat qilaman. Va bizlar boy ekan bag'al videosini ham olamiz, baholasa. Yaqin oralarda chiqadi boy ekan bag'al videosi. Kutib qolinglar. Jitel, jitel. Birodingingda nima qilyapsan? Ey jitel. Hey, mayli, bor yo'qol. Jitel, to'xta. Jitel. To'xta. Men nima qilyapti? Bilmadim, yurgan chiqam. Ha, yaxshi. Sog' bo'l, mayli. Xo'p. Mer. Ha. Mer. Nima qilib yuribsiz? Mer. Qo'shni, nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Sinf amalo yoratman. Ha, bo'ldi. Rahmat. Yer jitel. Mer. Ha. Nima qilyapsiz? Qo'shni, kim bilan gaplashyapsiz? Hech kim. Jitel bilan gaplashtiradigan. Ha. Kech bo'ldi, hamma uyingizdan tarqalsin. Uxlang. Ana ketdik. Shu bilan men oz jetel bor. Uyinga bor, zombilar bilan. Hop, kapon. Mayli, bor. Ehtiyot bo'l. Hop. Ana do'stlar, bizlar ketdik. Iye, mazza qilib uxladim. Iye, qani, iye, o'g'atosi abitlanavoray, ikkita steak bilan. Xayrli tong sizlarga. Kompot. Do'stlar, aytgancha, keyingi qismlarda bizlar sizlar kontent kommentariyada nima qilishni yozib qoldiringlar, biz shuni olamiz. O'rtoqlarim bilan, bu o'rtog'im Suhrob, bu esa ZB degan o'rtoq. Shular bilan olamiz. Xo'p. Aytgancha sizlarga buning qishloqning kodi kerak bo'lsa, o'zim 1000 ta likedan keyin 300 ta podpischadan keyin sizga shu qishloqning kodini aytaman o'zim. Craftsman, Kingraf, Minecraf hamma narsada ishlaydi. Jitel. Nima qilib yuribsan? Uyga bormaysan? Yo, kapot bizni gul terib berganda chiroyli gullar bor ekan. Ha, mayli. Qo'zichoq. Botlovchan, yuraver. Qanday chiroyli gullar bor, ha? Mer, sizga gul kerakmi? Oparaman hozir. Juda ham chiroyli ekan. Mang, mer. Mer. Chiroyli gullar kerakmi? Manga kerak. Mer, yetdim. O'zsin yana. Juda ham ko'p. Ya bu sandiqdan sandiq bor ekan. Ha, mayli, turaversin. Kerak agar o'tib. Mer. Nima qilib yuribsiz? Men sigirlarga ovqat beraman. 2-3 ta sigir bor ekan. Agarotlar qani? Agarotlar qani? Agarotlarni tozalaydi. Kim? Bizlar. Ha, o'zimda uyda agarotda ovqat bor edi hozir. Ha. Menga ham. Mollarga beraman. Kompot. Ovqat merdan so'rang. Hali ovqat beraman. Qonim juda ham och. Beraman. Mana munosib, mana yo'q. Mana endi yonimda
Sandık var. Şimdi sandık. Kani indi. Sigirlerden haber olayım. Sigir, ki. Maladis, ben senge. Sigir, ikinci sigir kani. Hem yürgen yedi yakın oradan. Kani sigir. Yakın, hoş ne? Sigir, katta sen. Senge o kat bir makçama. Ki. Kis. Kila kal, sigir. Degme mi? Korkma. Ya. Çetmekçi koçamız, çetmekçi biz görmedik koçamız. Ya tünet soğum kan portlaydı. Yok emeleyme koçamız. Geldik kanım ikinci sigirde top olmayı yurtma. Yenge okat vermek şeyim. Ha taptım. Bizler yok da kendim. Kanı kanı kesin ye. Ye. Ta? Yürek çık gitti. Ha o toydu. Yani yakışık ölçü kaldı. Jite, nima qilyapsan? Ey jite, Monti, o'rtoq, Monti. Ish bormi? Mana bu uyning remont etish kerakmi? Yo'q, kam bo'ldi, xolamas, o'zim remont etib chaqirib olaman sizlarni. Bu yerdan so'rab oling. Ha, mayli. Sog' bo'l. Mana Monti bilan ham gaplashdik. Mana uning uyi akalar, qaranglar, juda ham noilaj holiga kelib qolgan. Rahmat. Bu uy, hani endi remont etilmoqda. Bu esa buni ham bu remont etilmagan desek ham bo'ladi. Bu qani. Keyinchalik bu merdin bu nima ekan, hech tushunmadim deb. Sigir, iye, agarot qani. Agarotni yeymiz va bir ikkisini olib yeyveramiz. Yoqimsa nima Ovqat plastikdan bo'lmaydi da. Agar taqaranglar. Baqaloq, mer. Mer nima qilyapsiz? Nega agarotni bosqiladingiz? Yo'q, agarotni tozalayapman. Men ham tozalab qo'yinglar. Monti. Monti. Sigirlarga ovqat bering. Xo'p, hozir berib yuboraman. Kompot. Monti. Podpischiklarga aytib qo'ying, like va komment yozsin. Xo'p. Do'stlar, ay, podpischik sabitosh eshitish xohlasin va obuna bu qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying va keyingi videolar, yangi videolarda siz hammadan birinchi ko'rish harakat qiling va sizga shu qishloqning kodi beriladi va nima desak bo'ladi. Adres beriladi va shu bilan serverimizga kirib ketasiz. Mayli, sog'omon bo'ling. Xo'p, mayli, sog' bo'l. Do'stlar, shuning bilan videomiz tamom. Bugun bizlar yangi qo'shni, yangi mer bilan ko'rishdik. Xayrlash, mer. Hayır, tınak yaşı uklat biriler. Hayırlı dağın. Geçer aziz kampot. Hayırlı, şu an video tamam. Hayırlı, sağ olun.